Самарқанд шаҳридаги Динамо спорт мажмуасида командан отиш бўйича аёллар ўртасида дастлабки халқаро турнир бўлиб ўтди. Томарис кубогида ҳамёртларимиздан ташқари Қозоқистон, Грузия, Украина, Россия, Тоҷикистон ва Қирғизистон вакиллари ҳам иштирок этди. Беллашувнинг финал баҳслари ва ғолибларни тақдирлаш маросими тафсилотларига тўхталамиз. Президентимизнинг командан отиш спорт турнирини ривожлантириш мақсадида қабул қилган қарорига кўра ташкил этилган ушбу халқаро мусобақада ўзбекистонлик камончилар билан бирга мустақил давлатлар ҳамдўстлиги мамлакатлари, шунингдек Грузия ҳамда Украина давлатларидан келган маҳоратли спортчилар ҳам иштирок этишди. 3 кун давомида мусобақа иштирокчилари жамоавий ва яккалик баҳсларида 70 метр масофага 2 таймда 36-тадан 72-та ўқ отиб саралаб олинди. Ғолиб иштирокчилар эса ярим финал ҳамда финал баҳсларида ishtirok etib, o'z mahoratlarini sinovdan o'tkazishdi. Final bosqichida o'zbekistonlik sportchilar terma jamoasi Ukraina, Gruziya va Qirg'iziston sportchilaridan tarkib topgan terma jamoa bilan o'zaro kuch sinashdi. Ushbu bahsda g'olib bo'lgan O'zbekiston milliy terma jamoasi vakillari esa Rossiya Federatsiyasi jamoasi bilan birinchi o'rin uchun bahs olib borishdi. Hakamlar hay'ati tomonidan yakuniy natijalar e'lon qilindi. Unga ko'ra, ikkinchi o'rinni O'zbekiston milliy terma jamoasi, birinchi o'rinni esa Rossiya Federatsiyasi terma jamoasi vakillari juda ham ko'tarinki ruhda tashkillashtirish ham juda ham chiroyli o'tkazilgan. Jamoaviy bahsda jamoamiz bilan O'zbekiston terma jamoa a'zosi Rossiya bilan bahs olib bordik va ikkinchi o'rinni egalladik. Bahs juda ham qizg'in tarzda olib borildi. Keyingi musobaqalarimiz Bangladeshda bo'lib o'tadigan Osiyo chempionatida ishtirok etib, yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarish. Musobaqaning yopilish tadbiri chinakam bayramga aylanib ketdi. G'oliblarga tashkilotchilarning pul mukofotlari hamda esdalik sovg'alari topshirildi. San'at ustalari tomonidan turli ko'rgazmalar, chiqishlar, konsert dasturi namoyish qilindi. Ushbu musobaqaga yuqori darajada tayyorgarlik ko'rilganiga guvoh bo'ldim. Muhimi, yurtingizda sport ishqibozlari juda ko'p ekan. Bahslar qizg'in davom etdi. Barcha ishtirokchilar kuchli edi. Bizning jamoamiz final bosqichida O'zbekiston milliy terma jamoasi bilan bahs olib bordi va g'olib bo'ldi. Muhimi, ushbu musobaqa orqali do'stlar orttirdik, tajriba almashdik. Umuman Samarqand va bu yerda o'tgan musobaqadan katta taassurotlar bilan qaytayapmiz. Davlatimiz rahbari O'zbekiston milliy sportlariga juda katta ahamiyat berayotgan bir vaqtlarda kamondan otish, ot sporti, milliy kurash sport turlarimiz olimpiada o'yinlariga kiritilgani biz uchun katta ahamiyatga ega desak mubolag'a bo'lmaydi. Hozir kunda yangi qadamlar bilan federatsiya o'z ishini olib boryapti. Tomaris kubogini ham buni yaqqol misoli desak bo'ladi. Xalqaro turnir birinchi marta Samarqand shahrida o'tkazilayotgani bu bizning nafaqat sportchilarimizning, balki xalqimizning tarixga bo'lgan, o'z milliyligimizga bo'lgan e'tibori oshib bormoqda. Men o'ylaymanki, yaqin orada O'zbekiston kamondan otish sport turi jahon arenalarida o'z o'rnini yuqori natijalar bilan egallaydi. Sportchilarimiz uchun, ya'ni Namangan, Farg'ona, Samarqand shaharlarida, ya'ni bu boshlang'ich kamonlarni ishlab chiqarishni boshladik. O'ylaymanki, yaqin orada bu 14 viloyatda har bir viloyat o'zini kamon ishlab chiqarishni boshlaydi. Sportchilarimiz to'liq sport anjomi bilan ta'minlanadi. Kelgusida yuqori brenddagi kamonlarni ham ishlab chiqarishimiz ko'zda tutilgan. Samarqandda 3 kun davomida o'tgan o'ziga xos sport bayrami san'at, madaniyat, sport, tinchlik va do'stlik ramzi sifatida ellarni ellarga bog'lovchi rishta ekanini yana bir karra amalda ifoda etdi.